Bugungi sotuvga chiqadigan joyimiz Itovatda joylashgan, narx 24 sotix. Narxini videoni oxirida aytib o'taman. Siz ungacha bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Qani, ketdik. Joyimizga kirganimiz mana shu kirish mana shu yerdan boshlanadi. Hujjatlarimiz 100% turar bo'lgan. Har qanaqa biznes uchunmi, uchastka uchunmi eng qulay lokatsiyada joylashgan. Katta yo'lga yaqin joyda ham yo'lni bo'yida. Bu tarafimiz o'zi tayyor hovli qismimiz. Bu yerda bemalol odam yashasa bo'ladigan sharoitlari bor. Mana bu ko'rib turgan парник kacha chegaramiz. И bu yoqda yana bir qancha joyimiz bor. Xohlaganlarga 4 sotixdan, xohlaganlarga 6 sotixdan ham kelishtirib bo'lib sotiladi ushbu joyimiz. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Xudo xohlasa, chiroyli narxlarda qilib kelishtirib beriladi. Do'stlar, kommunallardan, свет, suvdan muammo yo'q. Mana drenaj suvlarimiz ham bor. Lekin bu yerda gaz yo'q. Mahalliy gaz ballondan foydalaniladi. Do'stlar, ushbu uchastkamizga 2,5 ming dollar sotig'iga baho aytyapmiz. Kimgadir nechidir sotix kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqasiz. Biz sizlarga chiroyli narxlarda qilib kelishtirib beramiz.